assalomu alaykum hurmatli hamyurtlar vatandoshlar instagram va youtube ahli mana navbatdagi konteyner profillardan qurilgan одкатн e'tiborlaringga havola etamiz ushbu tomimiz 20 metr ustunsiz sallohasi ostida chiqarilgan tomimizni yonginasida bo'ldi ko'rib baho berishlaring mumkin firmalar oralig'ini bir yarimga tashaganmiz 70 santimetrdan rekalari mana ko'rib turganlaringdek baquvvat ko'rinishda bo'ldi ustakalarimiz eng oxirgi qolgan joylarini svarka ishlarini tamomlashmoqda ko'rib baho berishlaring mumkin o'n ikki metrlik inshaalloh lo'mbos qiladi ko'tarib turadi ko'rib baho berishlaring mumkin 12 ikkiga 20 metr joyda qurilgan mana bu taraf oldingi safarlar videosi qo'yilgan 20 metrlik ustunsiz fermalarini inshaalloh bu taraf bu taraf mana ishlab chiqarish tomi yopildi bu taraf inshaalloh mana ofis uchun mo'ljallangan ikki etajlik binoning ustini yopib bitkazdik mana tomimizni bu tarafdan ko'rinishi полнiс konteyner profillaridan yasalgan mana ustakalarimiz ish oxiri inshaalloh svarkalarni qilishyapti Tak, yana kimlargadir shunday xizmatlar kerak bo'lsa ishlab chiqarish sexlari zamonaviy fabrikalar molxonalar tovuqxonalar chorvaxonalar katej tomlarini yopish xizmatlari yashash hovli uchastkalar tomlarni yopish zamonaviy issiqxonalar qurish xizmati ma'lumot uchun telefon raqamlari sakson sakkizlik kodi bilan bir yuz oltmish to'qqiz o'ttiz nol ikki sakson sakkizlik kodi bilan sakkiz yuz o'ttiz sakkiz nol ikki nol uch narxlar obyomga qarab kelishilgan holda barcha materiallar o'zimizda mavjud